assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz va nihoyat allohimni mo'jizasi bilan allohni inomi bilan men uchinchi farzandimni ya'ni o'g'il farzandimni eson omon bag'rimga bosdim shu o'rinda men barchangizga o'zimni minnatdorchiligimni -e bildirib qolaman va meni tabriklab farzandimga uzoq umr tilagan barcha barchangizdan men doimo minnatdorman men va farzandimni salomatligimiz joy joyida bo'lganligi uchun ham biz bugun uyimiz tomon yo'l oldik va alohida minnatdorchiligimni men juda ham bildirib qolishni no, xohlardim mana shu salomatligimiz o'z joyiga qaytishiga va uchinchi tug'rug'im ham kesarcha kesish usuli orqali bo'lganligi uchun salomatligim borasida anchagina xavf borligi uchun ya'ni uch marotaba bachadondagi kesish amalga oshirilganligi uchun va mana shu haftan meni va farzandimni eson omon olib o'tgan samarqand viloyati to'rtinchi tug'ruq markaziga ya'ni to'rtinchi radum barcha shifokor xodimlariga o'zimni alohida minnatdorchiligimni bildirib qolaman va meni chuqur minnatdorchiligim albatta gглав врач hamroyeva lola qahhorovnaga chunki shu inson sababli ham xonada, hattoki chala tug'ilgan chaqaloqlar yashab ketishi uchun ham barcha imkoniyatlar mavjud ya'ni haqiqatan ham tajribali vrach bo'lganligi uchun tajribali akusher bo'lganligi uchun ham orzimurod shomurodovichga men o'zimni alohida oilam bilan birgalikda alohida va chuqur minnatdorchiligimni bildiraman keyingi o'rinda barcha obunachilarim bilishini xohlardim menda uch marotaba tug'ruq o'tkazilgan bo'lsa uch marotaba ham kesarcha kesish usuli amalga oshirilgan bo'lsa mana shu uchalovida ham bitta insonga men salomatligimni butkul topshirganman orzimurod shomurodovich nafaqat mana shu samarqand viloyati to'rtinchi tug'ruq uyida balki samarqand viloyati bo'yicha yagona tajribali vrach deb bemalol ayta olaman va mana shu inson sababli hozir sizlar bilan shu tetik dadil holatda men bemalol videolar chiqarishga tayyorman nafaqat men balki farzandim ham hozir ko'z tegmasin sog' salomat va albatta shu bilan birgalikda meni farzandimni salomatligi yaxshi bo'lishida va salomatligi borasida muammolar paydo bo'lmasligida va doimiy ravishda nazoratda bo'lishida o'zini umuman katta yordamini ayamagan nasiba musayevnaga ham o'zimni chuqur minnatdorchiligimni bildirib qolaman va yana bir inson tajribali ginekolog bahodir ziyotovga ham o'zimni chuqur minnatdorchiligimni bildirib qolaman mana shu insonlar sababli ham biz farzandim bilan hozir sog' salomat farzandlarim bag'ridamiz siz ham sog'ligingiz borasida faqatgina tajribali vrachlargagina ishonishingizni maslahat bergan bo'lardim shunday tajribali insonlar sababli men hayotga yana qaytdim va sizlarga yana videolar tayyorlashda davom etaman bizni kuzatishda davom eting hali ko'pgina ma'lumotlarga ega bo'lasiz va kerakli savollaringizga ham javob olasiz bizni yana kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling